Yashnobod innovatsion texnoparki rezidentlari, tadbirkorlar, ekspert, yosh olimlar va soha mutaxassislari qatnashgan forumda innovatsion mahsulotlar ishlab chiqarishni joriy qilish hamda moliyalashtirishga tavsiya etilgan umumiy qiymati 19 milliard so'm bo'lgan 37 ta loyihaning taqdimoti o'tkazildi. Ular ichida qiymati 1.9 milliard so'm bo'lgan 13 ta loyiha iqtisodiyot tarmoqlari va xususiy sektor tomonidan hamkorlikda moliyalashtirilishi ko'zda tutilgan. O'rta Osiyoda yagona bu bo'yoqlar mahsulotlarining usti kraskasini ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan. Afzalliklari insonga bezarar hisoblanib, uzoq muddatli saqlanib qoladi, lekin qo'lga yuqmaydigan innovatsion mahsulot hisoblanadi. Shu kunga qadar Yashnobod innovatsion texnoparkida 47 ta loyiha rezident maqomini olgan. Biz zamonaviy havo tozalagich ishlab chiqardik. Bu 4 ta filtrdan iborat. Bu tepasida katta changni tutadigan filtr, o'rtada kichkina changni tutadigan filtr. Buni tegida uje biza ishlab chiqargan, dunyoda analogi yo'q, nanokatalik filtrimiz bor. Orasidan o'tgan havoni chang, mikrob, bakteriya, virus, har xil yomon moddalarni, hidlarni, formaldegid, benzol narsani o'ldirib beradi, hamda hidlarini yo'qotib beradi. Ikkinchi qurilmamiz bu juda ajoyib shkop. Odamlarda kiyimida hid o'tirib qoladi. Ko'chadan kelasiz, narsalarni solib qo'yasiz, oyoq kiyimingizni qo'yib qo'yasiz, kiyimlaringizni ilib qo'yasiz, yopasiz. Rejim tanlaysiz. Rejim tanlaganingizdan keyin knopkani bosasiz. Shu 10 minut ichida polni dezinfeksiya qilib beradi, sterilizatsiya qilib beradi, hamda hidlarini yo'qotib beradi. Xuddi kiyimingiz yuvilib chiqqandagi shunaqa hidi bo'ladi bu narsani. Mazkur texnopark ilmiy va innovatsion tadbirkorlikni barqaror rivojlantirish, shu bilan birga raqobatbardosh, yuqori texnologiyali mahsulot ishlab chiqarish va yetkazib berish maqsadida tashkil etilgan. Bu kun Dilnoza Toyeva va Ulug'bek Ilhomov Toshkent.